Nechanchi yil tug'ilding? 83. 83-yil va nima? Bahasi qancha so'm deymiz? 29. 29. 29 qimmatmi? Kelaversizlar. Kelishib berasanmi bunda yo 29 ta qilacakmisan? Yo'q, kelishib beramiz. Kelishib bersang o'zim buni o'rtoqlar, shu mashinamiz yana 29 million deb turibdi. Egasi yanimizda turibdi. O'zini telefon nomerini qo'yamiz. Keyin buni дальнейший aytsak, раздатки nelari bor, ha? Передок, раздатки ishlaydi. O'zingda turibmi? Motorlari avtol yog' yemaymi? Yo'q. Kamera чёткий mi? 4 скорость. 5 emas, 4. 4. To'g'rimi? Klapani bor. Motor sazmog'i, главный biladi motor ko'pchilik охота chiqadi. Qumda haydashni yaxshi ko'radi. Amerika. Dokument 83-yil, 29 million aytib turibdi, 29 milliondan qaytib kelishib beradi mashinani. Balonlari o'rtacha holatda. Gapni qisqasi, kelasiz, mashinani haydab ko'rasiz, bu ham bu yoqni ko'rasiz, xohlasangiz ustida kelishasiz, mashina yaxshi haydab ketaverasiz. Yana o'zim nomerini qo'yaman. Keyin buni ustini bagaj ham bor ekan, ha? Bagajini ham qo'shib berasanmi? Bagajini ham qo'shib beradi. Keyin yana новость qoldi aytib. Парковка ham bor ekan buni. Mana прицеп i bormi? Aa, Qo'shib berasanmi? Nechik bo'ladi u? Yo'q, qo'shib berilmaydi. Qo'shib berilmaydi, ha? Прицеп ini qo'shib berilmaydi ekan. Kelasiz, ko'rasiz, gapni qisqasi, 29 million aytib turibdi, ustida kelishib, yana yiqib, yana yiqib, amallab olsangiz bo'ladi. Keyin shu bagajlari bor dedi, bir ichlarini bir qator ko'rsatib ber mashinani.